Yo'salom, Dahshat kanalini videolarini kutadigan o'zimizdan Dahshat obunachilarimiz. Bugun har doimgide video, bugun 8-inchi video va bizning obunachilarimiz soni 98500 ga yetdi. Buning uchun hammangizga rahmat. Bu video sal kechroq bo'lib qoldi, chunki sizlarga o'sha o'tgan safar birinchi marta qilgan, ya'ni o'zgacha uslubdagi video tayyorlayotdim va bu Habib haqida edi. Albatta, bu videoni ertaga xudo xolosa vaqtliroq joylashga harakat qilaman. U ham juda ham bomba chiqqan va biz o'zimizdan maqsadimiz 100 mingtaga yaqinlashayotganimizni bilib, YouTube azgincha abonentlarni pastlashtirib, bizga kam obunachilar beryapti. Shuning uchun do'stlar, albatta bu videoga polni aktivligini bildiramiz va like, comment yozamiz. Aytayotganimda 100 mingta bo'lguncha har kuni video, bugungi menyuda Toni Fergusonning noodatiy treniravkalari, Habib va Toni jangi qayerda bo'lishi ma'lum bo'lgani va Habibning bunga reaksiyasi. Mana ko'rasizlar do'stlar, sizga oxirgi xabarlarni yig'dim. Shuning uchun bitta dahshat like bosorgan bo'lsangiz, men boshladim. Habib Nurmagomedov UFC 249 da nimalar bo'yapti deb aytib o'tdi. UFC ning yengil vazndagi chempioni Habib Nurmagomedov shu hafta Amerikadan Rossiyaga, Dagestonga qaytdi va u koronavirus haqida Instagramda post qoldirib, ushbu gaplarni yozib qoldirdi. Biz Abdulla bilan tinmayapmiz va qattiq nima bo'yotganini tushunmayapmiz. Qattiq urushyapmiz va umuman urushyapmiz ama vazn tashlashchi, jang qatti bo'ladi. Men bu narsani tasavvur ham qilmagandim. UFC 249 sen bilan nimalar bo'yapti deb Habib Instagramga yozib qoldirdi. UFC 249 Habib Nurmagomedov va Toni Ferguson jangi bo'yicha yakuniy qaror qabul qilindi. UFC ma'muriyati oxir-oqibat jang qayerda bo'lishi haqida ma'lumot berdi. Bu haqda UFC prezidenti Dana White xabar berdi. Uning gaplari: Habib Nurmagomedov va Toni Ferguson jangi 18 aprelda bo'lib o'tadi. Men bu jang qayerda bo'lishini bilaman, lekin bu haqda hozirchalik sizlarga ayta olmayman. Men yana ko'p narsalarni bilaman. Show fanatlarsiz, muxlislarsiz bo'ladi. Bu muxlislar uchun yopiq jang maydoni bo'ladi deb aytib o'tdi UFC prezidenti Dana White. Jang qayerda bo'lishi haqida bundan tashqari UFC ning hamkori ESPN jurnalisti Brad Akamoto xabar berdi. Uning gaplari: Dana White ning gaplariga ko'ra, Habib Nurmagomedov va Toni Ferguson jangi manzili 99% 10.9% ga ma'lum. Bundan tashqari Habib Rossiyaga qaytganini tasdiqladi. Men undan bu UFC 249 ning hamma janglari bo'ladi yoki faqatgina Habib va Toni jangi bo'ladi deb so'radim. Dana White bo'lsa menga hamma jang bo'ladi deb javob berdi. Deb Brett o'zini Twitterda yozib qoldirdi. Bundan bir necha soat oldin Habib manzilni kutyapmiz deb Instagramda yozdi. Mana do'stlar, ko'rasizlar, Dana White'ga respekt. U shu jang manzilini hal qildi va UFC jurnalisti Brett Akamoto aytayotganidek, 99% ga bu narsa uchun hal va jang qatti bo'lishi haqida PR'li bo'lish uchun Dana White bu narsani bekitdi va ishonamanki, bir necha kundan keyin bizga bu narsa ma'lum bo'ladi va UFC o'zini har doimgidek reklamasini boshlaydi. Albatta do'stlar, bu haqda fikrlarni bildiringlar. Habib Rossiya qaytdi. Bu jang qayerda bo'lishi? Mening fikrimcha bu Arabistonda bo'ladi, Saudiya Arabistonida bo'ladi. Albatta sizlarning fikrlaringizni ham o'qiyman. Toni Ferguson Habib bilan jangi o'zgacha treniravkalarni davom ettirmoqda. Habib bilan jangi 4 haftadan kam vaqt qolgan Toni Ferguson o'zini treniravkalarini davom ettirdi. Kamaz balonni olib, u har xil turuklar qilayotganini videosini joyladi. Albatta do'stlar, nima deb qo'yasizlar, bu kamaz balonimi va bu taxminan necha kilo bo'ladi? Ko'rasizlar, oyoqlari titrab ketyapti. Bu sohaga tanish bu narsani biladigan bo'lsangiz, pastda fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Sizlar bilan Dahshat kanali bo'ldi. Ertaga xudo xolosa o'zgacha videoni kutamiz. E'tibor va prosmotr uchun ad dushi do'stlar, video yoqqan bo'lsa like, kommentariya va obuna. Hammangizga rahmat.